Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xo'p, bu safargi videomiz sviterlar haqida bo'ladi. Mana u ayni fevral oyi uchun Ramazon oyi kirib kelyapti. Ko'rishlaring mumkin. Materiallari ham yupqa, nafis, ayniqsa bir vetrovkalarni ichidan ham juda kiygani qulay. Xo'p, bu tomonda uni oldi tarafdan manekenga kiygizilgan holatida ko'rsatib beramiz sizlarga. Xo'p, томный синий rangi ham bor. Juda chiroyli. Kачестволari ham yaxshi, bexijolat. Xo'p, narxlari esa 119 ming so'mdan ekan. Mana ko'rsatib o'tamiz. Mana bu ham 119 ming so'mdan. Xo'p. Bu tomonda esa, xo'p, velikancha akalarimiz uchun, xo'p, 5XL razmeri ekan, 5XL. Molochniy rangda, biroz go'shtliroq materialda chiqqan. Xo'p, 4XL dan, xo'p, 6XL gacha bo'lgan razmerda ekan. 4XL dan 6XL gacha bo'lgan razmerlar ekan. Telefon raqamlarimizni yozib qo'yganmiz. Buni narxiga kelsak, xo'p, bu ham 119 ming so'mdan ekan. Mana. Xo'p, bunimiz esa 145 ming so'mdan ekan. 62 razmergachalik razmer ekan. Mana ko'rishlaring mumkin. 62 razmeri juda katta razmer hisoblanadi. Gavdali akalarimiz uchun ham mos bo'lgan razmer. Mana bu ochiq svet ekan. Telefon raqamlarimizni yozib qo'yamiz, hurmatli obunachilar yo bizni kuzatayotganlar. Xo'p, Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanidan video qilyapmiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'yicha dastlabki xizmatlarimiz bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.